Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanal kuzatuvchilar. Bugungi lokatsiyamiz Ura Centerdamiz. Shu yerimizda, yurtdoshlar, 3 etajli под ключ holatda hovli sotib olib qo'yilgan ekan. Lokatsiyaga e'tibor beramiz. To'g'ri ketadigan bo'lsangizlar, bu yerdan svetofordan poliklinika, роддом. Bu yon tarafimizda Abbos apteka, Raycenter buyum bozorga chiqasizlar. Bu yon tarafimizda chiqadigan bo'lsangizlar, Real заправка miz bor. Bu yon tarafimizda 19 yana oxiri bo'ladi. Lokatsiyamiz zo'r, yurtdoshlar, shudan kirib ketamiz, toza posilkalikda bo'ladi. Yaqinlarimizga ulashib qo'yamiz, birgalikda ko'rib chiqamiz. Asa ketdik. Boshqa xonadonimizga ham yetib keldik. Ko'rib turamiz, 3 etajli hovli sotib olib qo'yilgan ekan. 2 joy tushgan. O'ng qo'limizdagi xonadonimiz sotiladi. 150 kvadrat bo'ladi, yurtdoshlar, garajina ega. Garajimiz ham kafeldan chiqib turibdi. Uyimiz под ключ holatda bo'ladi. Bu yerimizda yana gaz счётчик, свет счётчик larimiz qo'yib turibdi. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q, yurtdoshlar. Uyimiz chiroyli tuzatilgan. Inshaalloh birgalikda ko'rib chiqamiz, yaqinlarimizga ulashib qo'yamiz. Срок sotib olib qo'yilgan ekan. Zinalarimiz ham yana quyma balasinalar bilan tuzatilgan. Shipintilar ham yana iPhone'lar bilan tuzatilib turibdi. Uyimiz tayyor holatda bo'ladi, yurtdoshlar. Ildiramiz yana quyilgan kanalizatsiya точка larimiz ildidan chiqib turibdi. Garajimdan tushuntirib boradigan bo'lsak, bismillah. Garajga e'tibor beringlar, в общем gap yo'q. Kafeldan chiqib turibdi, oyoq teglar kafel. Hamma тёплый пол. Issiqqina bo'lib turibdi, полный ishlab turibdi. Отопление miz. Tiyindan ham foydalanayotganlar, e'tibor beringlar. Ikki boks tushgani, bu yerdan ikkinchi etajga chiqadigan ход imiz ham bor. Uyning ichidan bog' tarafimizdan ham bor. Bu yerdan uyning ichidan chiqib ketasizlar to'g'ri. Bu yerimizda, yurtdoshlar, e'tibor beringlar, montaj ishlarimiz bo'lg'ayni. Konteyner котёл larimiz ishlab turibdi yana, полный. Gaz, suv, свет dan muammo, yurtdoshlar. Bemalol gap ko'raversa, срок sotib olib qo'yilgan uyimiz tayyor holatda bo'ladi. 150 kvadrat. Bu yon tarafimizda yana bog' qismimiz ham bor. Ne deydi, yurtdoshlar? Paxsalar ham baland tuzatilgan. Yon tarafimizda yana ikkinchi chiqib ketadigan ход imiz bog' tarafdan. Insonlar ham girsa bo'ladi, bog' tarafdan ham girib chiqsa bo'ladi. В общем, zo'r tuzatilgan. Siz dafalarni ko'rib, birgalikda tanishib chiqamiz. Niyat etgan yurtdoshlarimizni Alloh taolo hammamizga chiroyli uylarga yetirsin. Biz dapaga chiqaveramiz. Zinalarimiz ham yana quyma balasinalar bilan tuzatilgan yonboshlari. Eshiklarimiz серый darvozalardan qo'yilgan. Bismillah. Uyimiz tayyor, под ключ, to'g'ri do'shab yasaldim bo'lib turibdi. Kirganimizdan shunday dalan hisobina oyoq teri laminat. Bu yerimizda moniklarimiz tashalgan, hamma narsasi zamonaviy, аккуратный etib ishlangan, dizayndan gap yo'q. Yon tarafda girish qismi. Esa bilan chetdan tushuntirib, tanishtirib boraveramiz, yurtdoshlar. Videoni o'tirmay ko'ramiz. Под ключ holatda hovli so'rab yurtdoshlarimizga ulashib qo'yamiz. Bahasi ham нормальный bahada. Bu yerimizda avtomatlarimiz tashalgan. Yon tarafimizda bir xonasi tushgan. Yurtdoshlar, yana bir narsa aytmoqman, pishgan karushdan ko'tarilgan ekan, 3 etaj ham. Har shunda garajimiz ustidan 3 etajdan plita ekan oralari. Pishgan karushdan qurilgan dedilar. Bu yerimizda yana dapiya chiqadigan ход imiz. Bu yon tarafimizda yana garajga tushasizlar. Har etajında санузел bor. Bu yerimizda yana санузел. Kafeldan chiqib turibdi, e'tibor beringlar. Kirmosh uchun to'sishamizdan qo'yilib ketilgan. Bu yerimizda yana stollarimiz bor. Дымоход larimiz ham ishlab turibdi. Кухня ham mo'ljallangan yana bu yerimizda suv to'sishamiz, gaz to'sisha, kafellarimiz urilgan. Тёплый пол ning kraniklari bu yerda turibdi. Xonadonimiz issiqqina, yurtdoshlar, bemalol kelib ko'raverasizlar. Yon tarafi bog'ga chiqadigan ход imiz yana. Uyimizda gap yo'q. Hammamizga yetirsin Xudoyim. Bu yerimizda bir детский комната tushgan. Спальный. Oyoq telarimizdagi laminatlarimiz ham yaxshi laminatdan urilgan. Zinalarimiz ham quyma, kafel ekan. Tutadigan yana bu yerlarimiz ham нержавейка yaxshi qilingan ishlangan. Erganaklarimiz. Bu yerimizda ham санузел bor. Shunda bu yerimizda bir xona tushgan, bu yerimiz ochiq. Shunday. Bu yerdan kraniklar turibdi, тёплый пол mi? Потолок larimiz натяжной. Стена miz яркий обой lar bilan ishlangan. Bu yon tarafimizda mana bir xonasi tushgan. Потолок larimiz натяжной. Aktivlarimiz bir xil ekan laminat. Eshiklarimiz ham yaxshi eshiklardan qo'yilgan ekan, gap yo'q. Bemalol gap ko'raverasizlar. Bu yerimizda mana санузел. Уголок vannalarimiz qo'yilgan, kafeldan chiqib turibdi yana. Дымоход larimiz ham bor, потолок larimiz plastik. Bu yerimizdan bir xonasi tushgan shunday. Bu yerning oynasi bir tarafga qarab turibdi. Bu tarafimizda yana bir xonasi. Bu yer televizor uchun yana rozetkamiz ham tashalgan. Lokatsiyamiz Raycenter 02 ning yonida bo'ladi. Shundan kirib kelasizlar 02 yonida. Bu yerimizda yana balkonimiz ham bor. Bu yerda yana balkon. Balkonimiz ham keng, kafelar urilib turibdi yana. Yurtdoshlar, shunda buni narxini keladigan bo'lsak, narxi $75,000 deb turibdilar. Kelishib beriladigan so'rab sotib olgan ekan yurtdoshlar. Xudo xohlasa pullardan ish bo'lsa, ustida normalniy kelishib beradilar. Agarda kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Niyat etgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, hammangiz layklarni bosib bir yaxshi fikrlaringizni qoldirib o'tasizlar kommentariyada. Xudo xohlasa hammangizga nasib etsin. Hammani xonadonda yaxshi kunlarda, to'ylarda yaxshi chiroyli joylarni olib yurganda xizmatda bo'lish nasib etsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.